Ayzaxon mushtakini bu olib, shundoqini eshigimiz tagida yigiti bilan turibdi. O'sha bolalar uyda tinchgina yashayvermaydimi? Kim nima demasin, biz bitta oilamiz. Uyishlarini o'rgataman desam, menga baqirib ketdilar. Mana shu qiz hali boshinga balo bo'ladi. Tilla zanjirimni ilib ketganingizni qarang. Qanaqa zanjir kelinoyi? Ey, dangal gapir, oldingmi yo'qmi? Bekor rozi bo'lsan, bolam. Menga qara. O'sha bolalar uyda tinchgina yashayvermaydimi? Uyga olib kim nima qilardi? Oyi, singlisi yo'q. Kuyovimiz tanishganimizdan beri birdan bir orzuim uy olib, oilali bo'lsam, singlimni bolalar uyidan olib chiqaman. Shunda ota-onam qabrlarida tinch yotadi derdilar. Yo'q deyolmadim. Yo'q deyolmaysan. Chunki yoshsan, bilmaysan. Menga qara. O'sha yerdagilarnichi bexosiyat deyishadi. Ish qilib boshingga bir balo orttirmagan bo'lsang bo'ldi. Oyi, bo'ldi, vahma qilmang. Aziza yaxshi qiz, qo'rqib turmang. Bo'pti, men ketdim. Ye? Vaqtliroq boray. Hay. Ha? Quloq sol. Men ko'rganlarimdan ham ko'pini eshitganman-da, bola. Azaldan-chi? Bolalar uyda katta bo'lganlar to'g'risida yaxshi gaplar yurmaydi-da, bolam. Ishon menga, yurmaydi. Chunki ular his tuyg'usiz, mehrsiz insonlar hammas. Bilaman-ku, bolam. Ular qarindosh urug', aka-uka, opa-singil degan hech narsani bilishmas ekan. Kezi kelsa-chi, ota-onasi joniga qasd ham qilganlari bor. Eshitganman. Chunki-chi, haligi nima deydi? Zombiga o'xshab qolishar ekanda. Ko'zida mehr yo'q. Ay, aziz ona qiz emas. O'zim ham ikki marta ko'rishdim. Yaxshi, tupa tuz aqlli qiz. Bolam. Odamni olasi ichida bo'ladi. 2-3 marta ko'rgan bilan sen uni bilib qo'ya qolarmiding? Yo'q, yashasang bilasan. Oyjon, bo'ldi. Qo'ysangchi. Hech bo'lmasa nevarangizni o'yling. Yomon ta'sir qilishi mumkin. Yuragimni yoraverasiz. Bo'pti, men ketmasam hozir nimadir bo'lib qolaman. Yo'q, bolam, men seni yuragingni yormayapman. Bor gapni aytayapman. Xo'p, xo'p, oyi, bo'ldi. Hozirdan harakatingni qilgin, xo'pmi? Xo'p, oyi. Bo'pti. Mayli. Hoy qiz, sen aytganimni qilgin, xo'pmi? Narsalaringga ehtiyot bo'lgin. Uyni nazoratsiz qoldirma. Menga qara, iloji bo'lsa kuyovga ayt. Qolish shart emas. Kelib ketib yursa bo'ladi-ku. Oyi, qo'ysangizchi. Ko'ylimga xulxulasab qo'ydingiz. Gaplaringizdan yuragim g'ash bo'lib qoldi. Mayli, yomonlikni o'ylamaylik. Menga qara, qizim. Ha, kechasi uxlaganingda-chi, yana yostig'ingni tagiga pichoq qo'yib yotgin. Qanaqa pichoq, oyi? Qo'ysangizchi. Mayli, yaxshi bo'ling. O'zingni ehtiyot qil. Sizni yaxshi ko'raman. Bolam, Allohga omonatsan. O'zingni ehtiyot qil, aytganlarimni qilgin. Xo'p, kiravering, oyi. Yaxshi o'tiringlar. Hoy, jonim. Nimalarni o'ylab topasiz? Tuba. Voy. Rostdan shunaqa bo'lsa-ya? Yoki Qudrat akamga shoshmay turilib tushuntirsam ekan? Boshim qotib qoldi. Thank you.
Azize, bu turlayga ketayotganmisan? Shunaqa, akam olib ketmoqchilar. Bizni shunday tashlab ketaverasanmi? Sizlarni ko'rgani tez-tez kelib turaman. Endi rasm chizishni o'rgangandim. Chala qolar ekanda. Yo'q, chala qolmaydi. Endi sen o'zing bemalol chiza olasan. Senga mazza. Akang bor. Meni hatto yo'qlaydigan hech kim ham yo'q. Akmal, nega xafa bo'lasan? Axir, o'qituvchilarimiz ota-onamiz-ku. O'qituvchilarimiz o'z yo'liga. Men seni ketishingni istamayman, Aziza. Iltimos, ketmagin. Sen meni eng yaqin do'stimsan. Men bu yerda faqat sen bilan yaxshi chiqishaman. Boshqa gaplashadiganim yo'q. Akmal, axir men boshqa davlatga ketayotganim yo'q-ku. Shu yerda, Toshkentda bo'laman. Sizlarni ko'rgani tez-tez kelib turaman. Sen ham meni ko'rgani borib tursang bo'ladi. Unda uyingdagilarni telefon raqamini berib ket. Men senga qo'ng'iroq qilib turaman. Agar xohlasang, uy manzilingni ber. Ko'rishga borib turaman. Akam menga yangi telefonni bermoqchilar. Men o'zim sizlarga telefon qilaman. Chizayotgan rasming chala qolib ketmasin. Oxirgacha yetkazib qo'ying, xo'p? Tanlovgacha bitiraman. Mayli unda. Ko'rishguncha. Sevinch. O'zi ham xona narsaga to'lib ketgan ekan. Ha. Qara. Mana endi yengil nafas oldi. Olib keldingizmi? Ha. Ha. Qudrat aka? Ha. Labay? Haligi Aziza xon biz bilan yashashga qarshi emasmi? Bormayman deb xarxasha qilmadimi? Yo'q, xavotir olma. Men ko'ndirdim. Endi har holda yoshligidan o'sha yerda katta bo'lgani uchun sal ikkilandi. Lekin men bilan ketmasang bo'lmaydi deb ko'ndirdim. Yaxshi bo'pti. Nega Aziza siz bilan ammangiznikida yashamagan? Endi ammamni sharoitini yaxshi bilasan. Pocham harbiy bo'lgani uchun shahardan shaharga ko'chib yurishgan. Shu sababli kelamizni ham o'zlari bilan olib qolishga sharoitlari bo'lmagan. Ha. Tushunarli. Shunaqa. Au, bu yog'iga kuchim yetmadi, Artemiy. Xo'p bo'ldi-da. Ana, xona ham tayyor. Endi Azizani olib kelsak bo'ldi. Ha. Sevinch? Ho. Charchamadingmi? Aynan keting. Yo'q. Nimaga o'ylanib qolding? Yo'nima. Ketging kelmayaptimi? Bilmasam aka. Bu yerdagi o'rtoqlarim, ustozlarimga o'rganib qolgandim. Shunga Aziza. Taqdirimiz shunaqa ekan. Ota-onamizdan erta yetim qoldik. Sen shu yerda. Men esa ammamnikida katta bo'ldik. Mana endi biz birga yashashimiz kerak, xo'pmi?
Aka. Ha? Bilmasam. Agar kelin oyimga yoqmay qolsam-chi? Aziza, juda ham yaxshi bo'ladi. Bilasanmi, kelin seni intizorlik bilan kutyapti. Seni gapingni qara. Yoqmay qolsam-chi? Jinnivoy. Bilmasam aka. Men unday gaplarni qayerdan bilay? Sen xavotir olma. Hali opa-singil bo'lib qolasizlar. Yur. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana biz keldik. Azizlar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha. Xush kelibsiz. Mana yuklarni ol. Xo'p, xo'p. Keling. Qani kiringlar. Nimaga turibsizlar? Kiring uyga, Azizaxon. Yur. Mana shu xona seniki. Bemalol narsalaringni joylashtirgin, xo'pmi? Rahmat aka. Arzimaydi. Sevinch, ana endi sen ham yolg'iz meni ishdan kelishimni kutib o'tirmaysan. Singlim senga sherik. Men ham bemalol ishlayman, xotirjam. Ha? Xotiraman. Azizaxon bilan opa-singilga chiqishib ketamiz, ha? Ha, ertadan mahalladagi maktabga chiqasan. Direktori bilan gaplashdim, hujjatlaringni berib qo'yganman. Direktor kelaversin, darslardan qolib ketmasin dedi. Xo'p. Yaxshi qilibsiz. Bo'lmasa sizlar narsalarni joylab chiqsanglar, keyin birga ovqatlanamiz. Xo'p. Oilaviy, xo'pmi? Xo'p. Azizaxon, yo'lda charchamadingizmi? Yo'q, charchamadim, kelin oyi. Mana bu shkaf sizniki. Siz narsalaringizni shkafga joylayvering. Agar kerakim bo'lsa chaqirasiz. Men akangizga qarashib turaman, xo'p? Rahmat. O'zim joylab qo'yaman. Xo'p. Qarashlari buncha suvi bo'lmasa bu qizi. Oyimi gaplari to'g'rimi deyman. Sindirasan hozir. Nozima dedim. Sog'ma bu qiz. Tursam dabdalingni chiqaraman. Nozima dedim. Nozima! Yarim kecha haykalga o'xshab o'tirishiga nima bor? Tavba. Ishqilib, biror narsani boshlamasa bo'ldi. Keling aja. Yaxshi o'tiribsanmi qizim? Xush keling. Voy xudoyga shukr bolam. O'tiring. O'tir bolam. Iloho amin, tinchlik xotirjamligini bersin. Esanaman bag'ringa bosvagin bolam. Alloh akbar. Alloh akbar. Shu atrofda ishim bor edi. Ha. Sendan xabar olay deb bir yoqqa kirgan. Yaxshi qilibsiz. Men hozir. O'tir. O'tir. Sen urinma bolam. Men ketaman. Bir yoqqa kelgandim. Voy, choy qo'ying. Yo'q, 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 yo'q. O'tir gaplashaylik. Yaxshimisan? Shundan gapir. Yo'q. Bugun kechasi bilan uxlay olganim yo'q. Alaqsirab kimdirlar bilan urushib chiqdi-da. Bir o'zing mazza qilib yashab yurganding. Yo'q joydan boshingga balo orttirding sen, qiz boru. Hali boshlanishi bu, qarab turgin. Oy. Unaqa demay, oyi. Menda hammasi yaxshi. Faqat sal qo'rqayapman. Nimasi yaxshi? Qanaqasiga yaxshi bo'ladi? Ko'zim ko'rmas-ku. Qara, rangingda rang qolmabdi. Bir hafta o'tmasdan kasalga o'xshab qopsan-a. Xosiyatsiz bo'ladi degandimi? Gapimga quloq solmading. Bekorgacha
Yetim bola asrasang, og'zi burning qon bo'ladi deb aytishmagan. Sekroya, qo'ying shu gaplarni. To'g'ri-da, o'zi shundoq ham yuragim g'ash. Oyiligi gapisa jon bor. U yodigila sar boshqacha bo'lar ekan. Odamovi, qarashlari ham sovuq. Ko'zida ma'nosi yo'q, kam gap. Ana. Ana, ko'rdingmi? Meni gaplarimga endi ishondingmi? A, ishondingmi? Odamlaramchi, bekorga gapirishmaydi. Oyi. Men senga yomon bo'lsin demayman-ku, bolam. Bunichi bir yo'lini qilib, ana shu xosiyatsiz joyga olib borib qo'yish kerak. Hademi bo'yi yetadi. Uzatish kerak. Sep yig'ish kerak, to'y qilish kerak. Hamma tashvish senga zarilmi? A, bolam. Oyjon, sizni gaplaringizni eshitganim sari yuragim g'ash bo'laveradi. Qo'ying shu umuman bu narsalardan o'ylamang. Qizim, mana men aytdi deysan. Mana shu qiz hali boshingga balo bo'ladi. Mana ko'rasan. Meni lapashang deb o'ylayapsizmi? Misi chiqib qolsa, to'rva xaltasini qo'liga tutqizib, kelgan joyiga ketkizib yuboraman. Hatto akasi ham qaytarib olib kela olmaydigan. Men ham shuni aytaman-da, tinchgina o'tirganding, boshingga balo bo'ldi bu qiz. Mayli, qo'ying shuni. Senim yaxshi. Ne yaxshi sening? Senda xotirdaman, bolam. Menda xotiraman. Menga qarayasiz-a? Shu ikki yaningizga necha kun bo'ldi? Bilmasam kelin oyi, nega? Kelganingizda ham ishlarga qarashaman deganmidingiz? A? Aksi bo'lyapti. Ha, bunda bir yordamlashmaysizmi? Ovqat yesiz, kosiz qoladi. Olma yesiz, pochog'i qoladi. Orqasidan tozalab yuraman. Qiynalib bukchayib, dasturxon yig'aman. Ha, menga ham achiningda. Qiz bolasiz-u. Kelin oyi, imtihonlarim ko'payib ketganiga darsga chalib qolibman. Bahona qilmang. Qilib qo'ysangiz bo'ladi-yu shuni, Azizaxon. Shu idishlarni yuvib qo'yish kerakmi? Bo'ldi, o'tiravering, o'zim qilaman. Keyin safar bilib-bilib ishingizni qiling. Bo'ldi, xo'p, kelin oyi, yuvib qo'yaman dedim-ku. Gap qaytarmang, Azizaxon, iltimos. Ye-ye. Tinchlikmi? Nima shovqin? Ha, tinchlik dadasi. Ayzaxonga uyishlarini o'rgataman desam, daraja xil qilib menga baqirib ketdilar. Unaqamasdi Ayzaxon. Qiz bola uyishlarini bilish kerak. Qaysarlik qilish yaxshi emas. Hozirdan kattalarga gap qaytarasiz. Nima sizga bolalar uyida tarbiya berishmaganmi? Kelinoyi? Bo'ldi, bas qil. Bor, kir xonangga. Sevinch. Sen ham jahadingdan oshmagin. Shoshilish yaramaydi. Ha, shuni sekin, muloyimlik bilan o'rgatgin. U ota-onasiz katta bo'lgan bo'lsa, endi 2 oy bo'ldi bizga o'rganayotganiga. Sal sabr qil. Men nima dedim? A, noto'g'ri gapirdimmi? Ha, qiz bola ish qilishni o'rgansa nimasi yomon? Demi, seningizga to'g'ri gapirganim uchun men yomonman? O'zi boshida olib kelamiz deganingizda rozi bo'lmasam bo'larkan. Sevinch. Odamlar yaxshilik olib kelmaydi deyishgandi. Men bo'lsam. Bo'ldi, yig'ishtir mayda gapni. Hozir ig'voyni eshitishga umuman toqatim yo'q. U singlim, hali yosh bola bo'lsa. Sen kap katta ayol. Shu bilan teng bo'lmasdan bunday aldab ishga solsang bo'ladi-yu. Boshqa takrorlanmasin. Qudrat aka. Yaxshilikni bilmagan. Hali sen yetimcha kelib meni tinchimi buzadigan bo'ldingmi? Shu ketishda ko'chaga haydatsang kerak-a? Yo'q. Sen tiranchani adabini berib qo'shga kuchim ketadi. Qudrat aka! Qudrat aka! Ha. Nima bo'ldi? Foy.
İçim. İçim sancıyaptı. Nege? Hala erte şekilli? Bilmeyim ha. Doktor çakırayım. Katık sancıyaptı. Bol, yürü. Bolin. Konenge kireyli. Sekin. Ehtiyat bol. Bolin. Hazır, hazır. Ötüp gider. Şaşma. Sekin. Şimdi, şimdi. Azize. Gaplarımla kulağınge kuyup al. Endi bitti uyda yaşagandan keyin gap sözler bo'lib turadi. Sen hali yoshsan. Endi kenayin ozgina aql o'rgatsa darro g'ashlanishing shart emas. Sen yaxshi ko'rishimizni bilasan-ku. Siz meni yaxshi ko'rganingiz bilan kelinoyim yoqtirmaydilar. Uyga kelganimdan beri qachon qarama tanmeh berishni boshlaydilar. O'sha kuni oylari kelganda ham meni bekorga olib kelibsan dedilar. Onasi degin? Menga qara. Nima sen ularning gapini poylab yuribsanmi? Poylaganim yo'q. Maktabdan endi kelgandim, eshitib qoldim. Mayli. Bu gaplarni boshqa gapirma. Bilasanmi, dedi gaplarni umuman yoqtirmayman. Azize, kim nima demasin, biz bitta oilamiz. Hech kim bizni ajratolmaydi. Sen meni singlimsan. Men seni yaxshi ko'raman. Qizim, mana. Senga aytmaganmidim? Onangga ishonmay, ana shu qizning yonini olding. Oyi to'g'ri aytgan ekansiz. Uni allaqachon qilig'i chiqishi boshladi. Voy. Sal gapimga gap qaytarib tashladi. Ya. Uni suyitmagandek, akasidan ham gap eshitdim. Shuncha ish qilishga qilib, uzr so'ramadi-ya? Nima? Ering o'shani deb seni urishdimi? Nima dedi? Nima derdi? Singlisini tomonni oldi-de. Nimaymush? Men katta bo'lib, u bilan teng bo'lishim yaxshi emas ekan. He. O menga gap qaytarursin ekan. Behmol olmuş. Ajab bo'pti. Ob bo'pti. O'zing boshingga chiqarib olding. Ana endi ularni malagi bo'lasan. Buni shunday qoldirib bo'lmaydi. Bu xudoning balosini tezroq daf qilish kerak. Ana shu bexosiyat uyga qaytarib yuborish kerak. Kuyovingiz qaytarib obormasa kerak. Yo, qizim. Hamma narsani chorasi bor. Faqat ehtiyot bo'lib aytganlarimni qilasan. Qarabsanki, tez orada bu balodan qutulasan. Tushundingmi? Rejasi bormoya. Kelin oyi, kechagi gaplarim uchun uzr. Hech qisi yo'q. O'tib ketdi. Kelin oyi, sizda ozgina pul chiqmaydimi? Kecha akamdan so'rash esimdan chiqibdi. Bugun sinfdoshimiz tug'ilgan kuni ekan, taklif qilgandi. Ha. Akangiz yig'ib yurgan pul bor. Hozir o'shani olib beraman, xo'p? Hozir. Mana Azizaxon,
yetadimi qaraychi. Rahmat kelinoyi. Sal ko'proq beribsiz. Olaveringchi. Mana shu yetadi. Aha, mayli. Xo'p. Men akam kelguncha yetib kelaman. Xo'p. Azizxon, labbay, iltimos shunda kirlanib kelib bering. Xo'p, hozir. Qayerga qo'yay kelinoyi? Mana men bu stulni suyanchig'iga. Rahmat Azizxon. Yaxshi o'tiring kelinoyi. Xo'p, yaxshi borib keling. Mayli. Ehtiyot bo'ling, xo'p? Xo'p. Xo'p, kech qolib ketmang. Qayerda yuribdi bu qiz? Qayerga qo'ydi ekan? Juda kech qolib ketdilar-a? Qiz bolani kech yurishi yaxshi emas, bilsangiz. Telefon o'chiq. Uf. Ha, mayli. Balki adashib bilmay olgandir. Indamay qo'yaveramiz. Osongina to'nkab qo'yishingni qara. Balki u olmagandir, o'zing yo'qotgandirsan. Eslagin. Iye. Nima siz meni es pastga chiqaryapsizmi? Aniq bilaman, o'sha yerda turardi. Umuman taqmasdim. Aytdim-a? Xonamizga tez-tez kiradigan bo'lib qoldi. Boya pul berganimda ham menga ko'proq kerak edi deb qoshini chimirib ketdi. Hayron bo'lgandim. Boriga shukr qilmaydimi? Bo'rtirmagin sen ham. Aytdim-ku, siz menga umuman ishonmaysiz. Qudrat aka, sezgan busiz. Aziz kelgandan beri janjalsiz kunimiz yo'q, ha? Faqat urushamiz. Sevinch, bo'ldi qiyin. Baqirmay menga. Assalomu alaykum aka. Qayerda yuribsan? Nimaga telefoning o'chiq? Telefonimni quvvat tugab qopti. Sinfdoshim tug'ilgan kuni edi. Kelinoyimga aytib ketdim-ku. Azizxon, boya pul so'rasangiz berdim. Tilla zanjirimni ilib ketganingizni qarang. Abroxi so'rasangiz yudimasdimi? Zanjir? Qanaqa zanjir kelinoyi? Men sizdan faqat pul oldim. Zanjir olganim yo'q-ku. Keneyni zanjiri yo'q. Balkim qiziqi yoqtirib olgan bo'lsangiz, mayli tushunaman. Qaytarib bering. Akangiz urushmaydilar. Urushmaysiz akasi? Dangal gapir, oldingmi yo'qmi? Aka, meni o'g'riga chiqaryapsizlarmi? Qanday qilib? Axir men shu uyda yashab o'g'rilik. Azizaxon, sizni hali hech kim o'g'ri demadi. Balkim adashib sumkasiga solib qo'ygandirsiz. Qiziq olgandirsiz. Endi yoqqan bo'lsa deyman-da. Sumkamda faqat taroq bilan o'ynab olib yuraman. Zanjiringiz menda nima qiladi kelinoyi? Mana, ko'ring. Qara mana buni. Uzr, Azizxon. Bo'ldimi? Hozir. Ko'ngling joyiga tushdimi? Baqirmay. Mana akasi. Tuhmat qilyapsan deb yolg'onchiga chiqardingiz. Mana ko'ring. Men nima degandim?
Rahmat. Sen kızını tarbiyen bilen ciddi işi kullanaman şekilli. Senge ortakça iş ona bir borupman. Kaydı bura onlar sasıge. Umumman karamaydıken borasan. Şun değil mi? Şun değil mi? Birovga gapirib yurma. Bilasan, bolalar uyida har xil bola bor. Dadasi, balkim Azizaxonni qaytib bolalar uyiga olib borishni o'ylab ko'rarmiz. Maktabda, ko'chada, qo'ni-qo'shnikida shu ishni qilsa-chi? Bir umr boshimiz baladan chiqmaydi. Axir, qiz bolaga uyat-ku. Vahima qilmagan. Hali yosh bo'lsa, o'zim bilan shug'ullanaman. Mümkün mü? Azize, menden xafa bo'lma. Fakat bu işin yaxshi emasligini aytmoqchiydim. Senga biror narsa kerak bo'lsa, mana menga ayt. Fakat boshqa bunda ish qilmagin. Aka, siz zanjirni olganimga ishonyapsizmi? Men qo'limni uchuniyam tekizganim yo'q. Sumkamga qanaqib tushganini ham bilmayman. Hech qachon birovning narsasini so'roqsiz olmaganman. Bo'ldi. Asabiylashma. Keningga ham tayinlab qo'ydim. Faqat iltimos. Bu hol boshqa qaytarilmasin. Xo'pmi? Siz ham menga ishonmayapsiz aka. O'g'irlagan deb o'ylayapsiz. Iltimos. Meni bolalar uyiga borib qo'ying. Baribir menga ishonmaysizlar. Kelinoyim ham meni yomon ko'radilar. Men yaxshisiz ketaman. Hech qayerga ketmaysan. Shu yerda biz bilan yashaysan. Kelinini ham to'g'ri tushungin, hozir og'ir oyoq. Shunga salga qaysarligi tutadi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bilib qo'y. Seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Bo'ldi, yig'lama. Alo. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Sevinch, yaxshimisan, qizim? Yaxshiman, oyi. Kayfiyatim yo'q. Shu qizni kelgan joyiga kuzatib bormagunimcha tinchimasam kerak. Juda xarat qiz ekan. Ana bu joyda o'skanlar shunaqaroq bo'lsa kerak. Ana. Bezligini qarang. Shuncha ishlardan keyin ham ketaman deb edi. Bola. Men bilmasam aytamanmi senga? A? Mana endi ketqazib bo'psan. Hali o'zingni uyingdan qo'ymasa bo'ldi bu qiz. Lekin joyi Qudrat akam singlisi o'g'irlaganiga ishondilar. Hayinda bolalar uyida har xil bolalar bor. A birontasidan ko'rib qolgandirdi, dedilar. Birovga gapirib yurma dedilar. Qizim, tinchgina yashab yurgan bo'lsanglar. Ha, o'sha yetimchasini tiqishtirib nima bo'ldi, bola? Eringamchi, biroz ko'ngilchangda borib o'kir. Gapirmay. Shu qizni tezroq jo'natmasam, yuragim hozir bir nimani boshlaydi deb zirillaydigan bo'lib qoldi. Ehtiyot bo'lgin. Mavrutini topishing bilan sekin-sekin dam badam mana shu gaplarni gapirsang, o'zidan-o'zi bir yoqli bo'lib qoladi. Xo'p, oyi. Qiz, ehtiyot bo'lgin, to'satdan tashlanib qolmasin. Cho'ntagingga qattiqroq bir narsa solib yurgin. To'g'ri aytasiz. O'zi ko'nglim sezib yuribdi. Shu qiz oxiri nimanidir boshlaydi. Bo'pti. Ehtiyot bo'lgin bolam. Bir gap bo'lar. Uf. Qiz bola degan narsa bunda tozalab o'tirsa bo'lmaydimi, a? Dars qilib olim bo'larmidi? Voy, yetmasa o'zidan bilib qarashmaydi. Vay benim. Uf, çıkıp süpürüp koydu sen mekanı. Uf. Ey mail.
Mehnat adam olar mıydı? Alo Akimal, men chiyam mı? Hozir. Ha, o'sha 9 qavatlini o'n tarafida. Keldingmi? Azizi, chiqyapman. Qayoqqa? Ha? Kelnoyi, bolalar uyidagi o'rtog'im kelgandi, hozir chiqaman. Akimal dedimi? O'rtog'im dedi-ya. Yolg'onchi. Akimal, salom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Qalay yuribsan? Yaxshi kelvoldingmi? Yaxshi, rahmat. Qiynalmasdan topib keldingmi? Yo'q, qiynalganim yo'q. Bolalar uydagi o'qituvchilarimiz, qizlar, o'rtoqlarim yaxshimi? Ha, yaxshi, zo'r. Ha. Men tanlovda chizgan kartinamni senga sovg'a qilmoqchiman. Aziza, bu sening hamyurting. Men endi respublika bosqichida ishtirok etaman. Bu senga. Voy, yo'g'e. Akimal, rahmat. Xursand bo'ldim. Xudo xohlasa, respublika bosqichida ham g'olib bo'lamiz. O'zim senga yordam beraman. Alo? Nima gap, Sevinch? Bu seningiz qulog'iga hech gap kirmas ekan-da. Gapirsam men yomonman. Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yana boshlading, Sevinch? Alo? Ha, boshladim. Men yomonman. Azizaxon mushtakini bu olib, shundoqini eshigimiz tagida yigiti bilan turibdi. Yana yetmaganiga qo'l ushlashib turibdi. Yigiti? Qudrat aka, qo'ni qo'shlarni oldida sharmada bo'ldik. Uf, qayerda? Shundoqini uyimizni tagida. Shunaqada? Qo'ni qo'shnilar hammasi oynadan tomosha qilishyapti. Men hozir topshiriq bilan bir joyga kelganman. Ishimni bitirib yetib boraman. Sen Azizaga indamay turgin, o'zim borib gaplashaman. Indamay turgunmish. Shunda chiqman. Xos ko'rsataman. Akimal, o'qishlaring yaxshimi? Ha, har doimgidek. Sharmanda. Yigiti bilan turganda qara. O'rtog'immish. Hozir akasiga olib jo'nataman. Isboti bilan. Qo'shilni oldi, sharmanda qildi bu. Senga keldingmi qizim? Onang o'rkilsin. Oya. Sevinch. Bolam. Bolam qani? Bolam qani? Qani? Qani bolam? Bolam, o'zingizni bosing. Qo'zg'alish mumkin emas sizga. Bolam qani? Bolam. Sevinch. Bolam, o'zingizni bosing. Qani bolam? Tinchlaning. Bolam, Sevinch, hammasi joyida. Tinchlaning. Qimirlamang. Baqirma, Sevinch. Bolangiz uxlayapti. O'zingizni bosing. Bola yaxshi. Sog'pa sog'lom bo'ling. Iltimos bolam. Faqat sen asabiylashmagin, bolam. Nimalar deysiz, oyi? Axir senga qimirlash mumkin emas, deyaptilar-ku. Bolam qani? O'zi ham Xudo bir asrabdi qizim sizni. Ertangdan tug'adigan xotin zinadan yugurib nima bor sizga? Yana 1-2 marta yumalaganingizda bolangiz yo nobud bo'lardi, yo nogiron tug'ilardi. Vaqtida olib kelishdi. Muddatidan oldin tug'ildi bolangiz. Qizli bo'ldingiz, qizim. Ilohim, boshi omon bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin, katta qiz bo'lsin. Doktor,
Hozir hammasi yaxshimi? Xavotirli hech narsa yo'qmi? Hozirda kerakli muolajalarni qildik. Bolani bir haftacha maxsus apparatda saqlaymiz. Kuzatamiz. Hammasi yaxshi davom etsa, keyin uyga ruxsat beramiz. Muhimi xavf ortda qoldi. Ayolingiz bellaridan jarohat olganlar. Hozircha turish, yurish mumkin emas. Bir oylarda o'tib ketadi. Tuzalib qolgunlaricha bolani parvarishlashga o'zingiz yordam berib turasiz. Rahmat. Mayli, sog'ayib keting. Qizim. Bo'ldi. Yig'lama. Hammasi joyida. Bo'ldi, Sevinch. Nega yig'laysan? Hammasi ortda qoldi. Qizli bo'lganimiz bilan tabriklayman. Rahmat. Aziza xon qayerda? Aziza hozir kelib qoladi. Sinfdosh Akmal baraka topsin. Darrov tez yordam chaqiribdi. Ular seni kasalxonaga olib kelishdi. Hammasi ortda qoldi. Rahmat sizga. Arzimaydi. Mayli. Oyjon, men ishga boraman-u kelaman. O'zingiz xabardor bo'lib turing, xo'pmi? Hozir Aziza ham ketib qoladi. Xo'p. Xo'pmi? Biror nima kerak bo'lsa qo'ng'iroq qil. Xo'p. Mayli. Yaxshi boring. Xo'p. Qizim, mana shu qiz biror narsa qilmadimi ish qilib? Senga yordam berganiga hech ko'zim yetmayapti. Agar aybi bo'lmaganda. Oyi, hamma ayb bizda. Biz bir begunoh qizga tuhmat qildik. Unga zulm qildik. Mana qilmishlarimizning kasofati bolamga yuray dedi. Bolamdan ajralib qolay dedim, oyi. Alloh bizni asrab qoldi, oyi. Men ham nima qilay? Senga biror nima bo'lmasin deb qo'rqdim, bolam. Meni kechir. Kechir, bolam. Assalomu alaykum, kelinoyi. Aziza. Voy. Assalomu alaykum, xola. Yot qizim, ehtiyot bo'l. Keling, bolam. Kel qizim. Yaxshimisiz? Qizim, senga turish mumkin emas. Mayloyi. Kelinoy, sizga ovqat olib keldim. Rahmat, Azizaxon. O'tir, bolam. Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Aziza. Meni kechiring. Sizni xafa qilganim uchun. Endi boshqa xafa qilmayman. Hammasi ortda qoldi. O'ylamang. Dilingiz ko'p og'ritdi. Kelinoyi, tabriklayman. Katta qiz bo'lsin. Ilohim sizga o'xshasin. Mana shunaqa gaplar. Bo'lib o'tgan voqealarni, kelinposha bilan onasining qiliqlarini ko'rib, nima deyishga ham hayronman. Shundoq ham ko'ngli yarim Azizaxonga bular qanday zarba bo'lganini bir o'ylab ko'ringa. Nimamush? Mehribonlik uyidan chiqqanlar xosiyatsiz bo'larmish. Ey odamlar, odamlar. Bechora yetimlarni o'zi yuragi kemtik bo'lsa, yana ko'pini davlatdan boshqa himoya qiladigan hech kimi bo'lmasa. Ha, yetimni xo'rlagan ikki dunyoda xor bo'ladi. Hayotda bunga misollar ko'p. Boshini silab mehr berganlarning esa jannatdan umidi katta. Azizlarim, agar atrofingizda yetimlar bo'lsa, ularga yaxshilik qiling, savob olib qoling. O'zingizni ham asrang. Yana zangori ekran orqali ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.